Tog'a! Ey tog'a! Hormang. Hormang tog'ajon. Qanaysan? Zo'r tog'a. Yo'llaringizni asfalt qilsalaringiz bo'lmaydimi? Yo bir ikki so'm yordam beraymi bobochadan? Pulni qayerdan olding, gaday? Men sizga aytgandim, menga qo'shiling. 102 qilaman, 203 qilaman, 304 qilaman. Ko'p gapni ko'paytirma, pulni qayerdan olding deb so'rayapman. Tog'ajon, sizga o'xshagan, menga o'xshagan fermerlarga zo'r imkoniyat yaratilgan. agromagnat.com degan sayt ochildi. O'shanga a'zo bo'lasiz. Любой narsangizni meva, chiva, kartoshka, pomidor chet elga jo'natasiz. Eksport qilasiz. Qanaqa chet elga? Amerika, Italiya, Fransiyaga. Amerikaliklar bilan inglizchani buvang gaplashadimi? Yo biying gaplashadimi? Tog'a, inglizchani bilish shart emas. Ular o'zlari